O'rtoq, sakkizinchi kvartaldan uch xonali евроремонт, hech kim yashamagan uy topib qo'ydim sanga. Bu yog'imiz прихожий zona, o'ng qo'limizda esa katta гардеробный шкафчик i ham bor. Bu yog'imizda esa санузел joylashgan, alohida. To'rimda esa родительский спальня. Umumiy maydonimiz 81 kvadrat. O'ng qo'limda esa детский спальня joylashgan. Uch xona, to'rtinchi etaj, 12 etajli дом da. Ориентир esa Billur to'yxonani to'g'risida. Butimiz esa oshxona. Ahamiyat bersak, elektroplita. Bu uyda 50% chegirma электричество ga bor. Bu esa кладовой. Butimiz esa zal. Katta, keng, ochiq балкончик i ham bor. Bu uyni ipotekaga ham olsak bo'ladi. Narxi esa 89 900.